Usta akalar, uskunalarning hammasini muddatli to'lovga so'rayotgan deydi. Mana endi o'sha muammo hal bo'ldi. Qanday olish mumkin deysizmi? O'zbekiston bo'yicha ishonch do'konlaridan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Biz o'zimiz sizlarga yashab turgan joyingizga bemalol yetkazib beramiz. Apparat 311 bu apparatda qum va sement mahsulotlarini qorishmasini sepib berish imkonini beradi. Kuniga 280 kvadratgacha bemalol sepsangiz bo'ladi. Bu Wagner 595 apparati. Kraska imursiz mahsulotlarni sepadi. Motorlari 5 o'tishli. Minutiga 2,5 litr kraskani sepadi. Bu shpakilovka kraska imursiz sepadigan apparat. Minutiga 7,5 litr shpakilovka sepadi. Motorlari 5 o'tishli. 220 voltga ishlaydi. Mana bu esa M9 apparati. Bu nima qiladi desangiz, Rotman mahsulotlarini suvoy tashlasangiz, o'zi rastvorni qorishtirib, o'zi devorga sepib berish imkonini beradi. Bundan tashqari suvni ham o'zi tortib oladi jonivor. Bunda ham 300 kvadratdan ortiq bemalol ob'yom qilishingiz mumkin. Bundan tashqari ZLP 630, elektriskiy lisa, ruhlalarimiz, mini kranlarimiz 2 xili, undan tashqari lebyotkalarimiz ham mavjud. Kimgadir qandaydir ma'lumot qiziq bo'lsa, hozirroq biz bilan bog'laning, aloqaga chiqing. Podpiska va like bosishni unutmang. Yaqinlariga ham yuborib qo'yamiz.